Ya, içim yanıp gitti yattı, içim yanıp gitti yattı. Şu üyelerden oturup ben bozlar. Şuna bana yürü. Şuna bana, ben şuna bana der eğilimim yok. Osalı ceket takı yanım yok idi o ballarda. En aşağı kızda ömür batlıkça kanamasam, ben çidemeyim ben beraber. Beni bana ne kadar nasaklam, pasaklam diyeneğe ben hiç gitti ne kadar kınayım ben. İkide yaş kızalığı bilen katta Farg'ona kanalıya çöküp gitken Gülmira Xon katili kurbanıge aylandı mı? Beni ona sıfatı da. Beni bir müşter ona sıfatı da kıynasıya hem çorak görürsün. İriye hem çorak görürsün. Rusya'da yürüyen yedik. Rusya'da. Kıynasıya hem kattık çorak görmezsem ben buraya digen cevge varmayayım. Kırmışlarca jurnalist ve bloggerlerle arlaşıya gelinliğin yakınları yani turmuş ortağı tamamen karşı. Lekin bu yerde kandayda sır yaşırın yanma. Bu hazırca bizge normalim. Fikirlerimizin elbette komentariyada kaldırasız degen umiddamız. Yer bulup, hatında tarafını olmasa, bollarda tarafını olmasa, o kanaka erkek, o erkek. Ali bola bölüp yapıyor, bola, vay bolam deyip kırmaktı değil mi şey? Ota şuna kabul adam işte kamda. Bitti piş nesi bitti gitme gül ağamız ölse bitti bolan da kırmaz. Cuma kalanlar diyor. Bolan da kırmaz. Bolan da kırmaz. Bolan da çakar. Bolan da çakar. Kesin çıkıp kesin. Tizde kiçe bugün nesi ab çıkıp kesin. Ota şuna kolab da senden geliyor bir yerde. Bolan da bu adamı bağırıyor bas çıkıyor ama biz merak ettik biçimde açar. Kanı atasını mı dedi kendi? Demek daş erkek. Yine o unga bitten borgandan keyin moral ne ezilish bo'lgan. Chiqmagan qizi bo'lgan uni. Uni moralni ezgan otasi o'sha bir marta mashinaga kelganda, "Ashi qizni, katakan qizini olib ketaman" deganda, "Ali qiz ketmayman" dedi. Ko'zim bilan ko'rganimda aytibman men hozir. Ya'ni qiz katakan qizi ketmayman dedi. Haligini yelkasi tomonga shunday shunday ushlab siltab, anikacha olib chiqqan. Endi lekin borgandan keyin janjal bo'lgan. Men orqasidan bordim-da, borsam kech keldim, bugun ham qolavermaysanmi deganimga qizim chiqib ketib qoldi deyapti. Bu gapga chiqib ketib qoladigan qiz bor. Shundan bilan billa o'tiradi. Noodatiy savol bermoqchiman. Qizingiz o'zi tirik bo'lishi mumkinmi? Dek nimaga u bolalarini tashlab yuborib o'zi tepada qolmaydi meni bolam. U bolalarni yo u qaynisingizni tashlab yuborgan. Yo Dönçek, ikte yaş kızalığı bilen öz canıya kast kıldım yok ki onge nisbatan suikast amal yaşlı gelmedi. Ne de böyle siz Sünçeli Osmanlı'ya kast kılışı ki esasi sebep ne de? Esasi sebep şimdi hazır ben yalnız ona kat takıyım ben. Üye bari 20 günde 25 günde üyümüzde bari edilse. Hani daru cönettiler ki mesela. Oylavi janjallardan kelib turarmi to'g'ri uyingizga hech bir oylavi janjal bilan kelib qolmagan lekin yetardi-yu men oilada bo'ladi bolam. Chidaysan, endi hayot shunaqa, o'nqir-cho'nqirliklardan iborat bo'ladi deb men bolamni bosgan ekan, men xato qilgan ekan. Onasini juda ham mehribon edi bolalariga. Bolalari shuncha injiqchilik qilib, qaysarlik qilsa ham bir shapaloq yo urmagan, yaxshi gapirib, yaxshi gapirib, shu yupatıp murasaya getirip. Kayna mesela uruş bölüye turgan cekte ye kızım koy. Onda kan kıma duyan bir oldu bolası yok. Kayna bu tabi ki yaşıgan mı diye müştekeyelim bana ben okullarım. Murasaya kilçes okulun az olursa başka olsa. Uşitem kayna cevap gel. Nime gel ki bolanı çıkıp bakar kız sen çiğden taşkarsa anahtar tur kızım dık erişkiler mi? Erişkiler mi? Ben şimdi kaynayam katar olu oynayam. Kaynayam. Yok onu kaynayam. Hatta olarak nime kılın. Yok küçükünü ne birem akıp git yaptırgan eken. Olaydı ise ama ama cevap geldiği bari bunu deşipti. Şu narsalarda hem körüşsün müstesna teşkilat. Müslümana prezidentimiz başka yurt, başka devletteki kararlarını, benim fukaram köçede kalmasın, harb olmasın, o etkili yaptı. Nemege Özbekistan'ımızda boktırıp şimdi tekenerden bir iyi kitap ola tapılı neydi? Gürbetleri diranlar, suğlar dikenekleri diranlar. 12 günden beri yüreğimiz yazılıp gitti. Bitti beni bazı mahalle köy yurt imara hem metal içindikten işlenem kap gitti. Vicdanım kıynelip gitti yaptı. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, bizni kuzatib borayotgan barcha vatandoshlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Hozirda sizlarga juda ham muhim videorolikni taqdim etamiz. Iltimos, videorolikni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsangiz, batafsil ko'rib bilib tushunib olishingiz mumkin. Mana shu videorolik kengroq tarqalishi uchun tegishli mutasaddi xodimlarga yetib borishi uchun videosiga bir dona like tugmasini bosib qo'ying va
Kanalımızda yangi bo'layotganlar bo'lsa, voqealar rivojini kanalimizda kuzatib borishligingiz uchun pastdagi qizil podpisasa tugmasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishingizlardan iltimos qilamiz. Hozirda bizdagi kelinchakning onasidan olingan intervyu mavjud, sizlarga taqdim etamiz. Kommentariya bo'limida o'z fikr va izohlaringizni kutib qolamiz. Bola qizingiz o'zi yaxshimidi? Sizni yaxshi edi. Shu kanalga tushmasdan, shamasdan oldin bozor kuni kelgan, shanba kuni kelib, bozor kuni ketgan uyimdan o'ynab kulib, ayat pomidor ekaman, pomidor urug'larigacha olib ketgan uyladigan bolalar kanalga tashlaydigan bola unaqa bo'lmaydi. Keyin menga kechqurun telefon bo'pti, men telefon qilsam ko'tarishmadi telefonlarini. Tinchlikmikan dedim, qo'yordim. Ertalab shu 7:30larda, 7:00dan o'tganda menga bolalarim yetib bordimi degan xabar bo'ldi. Nimaga bolalarim keladi dedim. Shu bilan men ham shokka tushib qoldim. Keyin bolalarim yana kelyapti turgan bo'lsa deb, abit kecha soat 11 gacha bola axtardim ko'chama-ko'cha. Bolam yaxshi edi, unaqa hech qanaqa unaqa ish qiladigan bola emas edi. Mana xalqdan so'ranglar, hamma biladi meni bolamni. Aqlli, aqli o'ziga yetarli bola edi u bola. Endi borgandan keyin janjal bo'lgan, bolalari kattakon qizini mana kanaldan topishdi. Kiyimlari mana shu menikidan o'sha kiyib ketgan kiyimlar bilan topildi. U bolalarni uyga kiritishmagan ham menimcha. Hozir ko'rganlar har xil gapiryapti, ya'ni faqatgina o'sha ikkita chaqaloqni oqayotganini ko'rdik, lekin qiz ko'rinmadi, qizni umuman suvga tashlaganligi haqida bir na isbot, na boshqa narsa bor. Shu holatga siz qanday qaraysiz? Kanalga tushdi deb, asha dushanba kundan axtarishni boshlangan bo'lsa, 9 kun deganda ro'moli topildi. 9 kun. 9 kun deganda o'sha ro'moli topildi. O'g'lim, aya internetingizga yaqin opamda ro'molimi yo'qmi, shuni bilib bering dedi. İnternet shunday yoqsam, shu menikiga o'rab kelgan ro'moli. Shetdan ketgan. Unaqa aqli zaif yo boshqa ular hozir har xil gaplar gapirishyapti ekan. Vasvas bo'lgan, u vasvas bo'lgan odamchi, ko'zlari o'ynab boshqacha bo'lib qoladi. Menikiga kelganda ham hech qanday unaqa bo'lmaydi. Kim shular deyapti? Kiyotara. Hozir qaynalar shunaqa deyapti. O'sha qaynasi bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi u unga betdan borgandan keyin moralni ezilish bo'lgan. Chiqmagan qizi bo'lgan uni. Uni marani ezgan, betda men yolg'iz ona o'zim tarbiya qilganman. Mana ikkita bolamni xalq biladi, tinnaqlab terib, madikar ishlab men bo'q osonlikcha bola baqqanim yo'q edim hozir. Hozir bizga ko'proq yo tarafdan o'sha videolarni chiqarmaslik haqida nima deydi? Bosimlar qilishdi, bosimlar bo'ldi. Shu masala bo'yicha ham ikkovingiz fikr bersangiz. Aybi bordirki shunaqa deyapti turgandirda. Aybi bo'lmasa qilmaydi o'sha narsani. Meni bolam sog'lom edi, meni bolam sog'lom. Mani qo'ni-qo'shnilarim ko'rgan ketyapti turganini. Men billa qo'shnilarim billa kuzatib o'rganman. Hozir 9 kun deganda ro'mol topildi deyapsiz, lekin ro'mol o'sha mahallani boshidan topilyapti. Nimaga o'sha kunini o'zida topilmayapti? Oradan 9 kun o'tgandan keyin mahallani boshida ro'mol chiqyapti. Bu holatga qanday qaraysiz? Endi u o'sha kanalga o'sha ko'chadan chiqqan u tashlagan deyapti bizdan. Nega o'sha ro'mol 9 kundan keyin topilyapti, deyilyapti-da? Undan oldin hech ko'rilmadi, baribir ham taxmin qildinglar, cho'pon aytdi. Endi uni o'sha hashak-pashaklar ichida qolib ketganini changakda topsak, e'tiborsizni. Mana g'ovvoslarni ham etishyapti, g'ovvoslar ham kelyaptikan, ketyaptikan. O'sha men har doim aytyapman, tushgan joyini ko'rsin, tushgan joyini ko'rsin. Ro'mol chiqdi, nimaga bola chiqmaydi deyapman men. Bizga endi shu tomondan yordam beringlar. Bunaqa misol, mana prezidentimiz boshqa yurt, boshqa davlatdagi fuqarolarini, meni fuqarom ko'chada qolmasin, xor bo'lmasin deb olib kelyapti. Nimaga O'zbekistonimizda bo'lib turib, shu bitta kanaldan ikkita bola topilmaydi? Oilaviy janjallar bilan kelib turarmi 900-ga? Hech bir oilaviy janjal bilan kelib qolmagan, lekin yetardi-yu, men oilada bo'ladi bolam. Chidaysan, endi hayot shunaqa, o'nqir-cho'nqirliklardan iborat bo'ladi deb men bolamni bosgan ekan, men xato qilgan ekanman men. Kimdan ko'proq noligan? Endi o'sha qaynisinlarida endi xullas, qaynisinlari. Qolgan qaynisinisi bor. Hola, yana bir noodatiy savol bermoqchiman. Qizingiz o'zi tirik bo'lishi mumkinmi? Bilmadim men, endi bilmadim. Ro'moli chiqqanligi uchun yangida men bolamni bunaqa ish qilmaydi deb menchi to'g'risi Melisaga bergani ham o'sha kunichi oryat qildim. Meni bolam unaqa ish qilmaydi, unaqa ish qilmaydi deb o'zimni bosdim.
bola topilgandan keyin, bola kanaldan chiqqandan keyin biz haqiqatan ham kanalda ekan degan fikrga keldik. Nimaga u bolalarini tashlab yuborib, o'zi tepada qolmaydi meni bolam. U bolalarni yo u qaynisinisi tashlab yuborgan, yo kechqurun kechqurun chiqqanda bilmayman qanaqa qilib tashlaganini. Men aqlim yetmayapti hozir. U bola bunaqa vaziyatda bilmadim men. Yo qizim gapirmagan menga, yo qaynasi aytmayapti, yo o'sha qaynisingil aytmayapti. Men qarindosh urug'larini hammasini telefon nomerlarini ham o'zim topdim. Unga telefon qilib, bunga telefon qilib, falancha nomer bor, pistoncha nomer bor. Menga hatto nomerlarini ham berishmadi qarindosh urug'ini ham. Hatto qarindosh urug'iniki ketib qolganmi, yo'qmi shularni ham milisaga berguncha bilib olaylik deb men jonim halak bo'ldi, jonim chiqib ketay deyapti. Men kanalda bo'yda yuribman, yetinglar desam. Shunda ham menga bosim o'tkazishib, mendan balat kelardi o'sha qaynasinisi. Oxirgi marta kelganda kayfiyat qanaqa edi? Endi kayfiyati doimgidek edi, yaxshi ketgan. Endi lekin borgandan keyin janjal bo'lgan. Men orqasidan bordim-da, borsam kech keldim, bugun ham qolavermaysanmi deganimga qizim chiqib ketib qoldi deyapti. Bu gapga chiqib ketib qoladigan qiz bas. Juda ham og'ir karvon edi. Arazlashni bilmardi. Birov bilan etishib deyishishni bilmasdi u bola. Nima deb o'ylaysiz, shunchalik o'z joniga qasd qilishiga asosiy sabab nima deb? Asosiy sabab endi hozir men yolg'iz ona katta qilganman. Uyga boray, 20 kunda, 25 kunda uyimizga boray desa, hali darro jo'natkilari kelmas ekan. Keyin ayam yolg'iz bo'lsa boraveray der ekan. Shu gaplarni ham meni o'zimga aytdi. Siz yolg'iz bo'lsangiz bizdami ayib? O'g'lingizni uylab olib, keyin qizingizni yerga bersangiz bo'lmaymi, deyapti o'sha qiz. Men kichkina o'g'ilni uylab, keyin beramanmi katakan qizimni? O'zingizni qudandalar bilan munosabatingiz qanaqa edi? Endi shu kungacha endi yaxshi yurganmiz. Qizim gap olib kelmaganligi uchun men ularni yaxshi deb o'yladim. Endi hozir kim bo'lsa aytyapti. Nimaga bizdan so'ramaysan? Nimaga bizdan so'ramaysan? Axloqsiz oila edi o'shalar, deyapti. Kim bo'lsa shunaqa deyap hozir. Bolalariga anaqasi muomalasi qanaqa edi? Nevaralaringizga, ya'ni onasini. Onasinimi? Onasini juda ham mehribon edi bolalariga. Bolalari shuncha injiqchilik qilib, qaysarlik qilsa ham bir shapaloq yo urmagan, yaxshi gapirib, shu yupatib murosaga keltiradi. Ey Gulmiraxon, aytsam kelmaydi, sen aya, buni hozir bir shapaloq ursan battar qiladi, sizni ham meni ham qiynaydi. Undan yaxshi gapirsam birpasda yupanadi, deyardi. Mana men ikkinchi qizini tutqanda 40 kun olib o'tirdim. Xuddi mana shu holat, shu savollarni o'shanda berdim-da men. Qaynatasi o'lib qoldi, 40 kun olib o'tirdim. Ve aytsam kelmaydi bolalaringa desam shunaqa deyardi. U bolalariga nihoyatda mehribon. Yomon gapirib bir shapaloq urmagan. Otasi qanaqa edi nevaralaringiz? Otasi o'sha bir marta mashinaga kelganda, ashi qizni, katakan qizini olib ketaman deganda, hali qiz ketmayman dedi. Ko'zim bilan ko'rganimda aytibman men hozir. Ya'ni qiz katakan qizi ketmayman dedi. Haligini yuqasi mana shunday ushlab siltab, ana kecha olib chiqdi. Keyin orqasidan yugurib chiqib, nimaga bunaqa qilyapsiz desam, ha ketmayman deyapti. Ketmayman desa, ertaga ketadi. Menga qo'yib qo'yamizdim, bolani qo'lidan tortib oldim. Meni qizim bu bolani osalicha katta qilgan, yo'q siz Rossiyada yurgansiz. 2 yilda kelgan o'shanda. Bola 2 oylik bola ketgan. 2 yashar bo'lganda kelgan. Mana shu hunarni qilgandan keyin men qo'lidan bolani tortib olib qo'yganman. Endi bolalar qo'qardi otadan. Hozir mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar sizni kuzatib turibdi-da, nima so'ragan bo'lardingiz? Men endi shu g'ovvoslarni ko'paytirishi bersin, yaxshilab axtarishi bersin, bizni qo'limizdan chiqqan bola kelmayapti. Mahalla ko'y yor birodar borgani bilan, qandosh urug' borgani bilan ular suvga tushalmayapti. Bizga o'sha suvni kamaytirib, o'sha g'ovvoslarni ko'paytirib bersin. Keyin mana shunaqa oilalarni bir nazorat qilishsin, nazoratga qo'ysin mahalla komitetlariga. Qaynasini, qaynasini. Uchinchi shaxs aralashmasin deyapti televizorlarda ham. Ularni choralarni ko'rsin. Kelin nima bo'lsa-chi, kelinni yonin tarafini oladimi? Qaynona masalan urush bo'lib turgan joyda, "Ey qizim, qo'y, bundaqa qilma, bu ham birovni bolasi yo'q" deb qayna o'tirguchiga aytganmiz, deyapti. Uchta kelin bor-da, men o'g'illarim. Murosiga keltirasiz, o'g'lingiz ursa, boshqa ursa, o'sha ham qayna javob ber. Nimagaki bolani chiqib qolgan qiz, sen chidan tashqari anaqdan tur qizim deb erish kerakmi? Erishmi? Mana shunda qaynona ham katta rol o'ynayapti, qaynona. Qaynona qattiqroq nima qilish kerak? Qaynalarga ham sen
Nima qilish kerak? Qo'ni qo'shlamay bitta nima to'pana olib kirayapti? Bu chiqmaydimi deb chiqib, qo'ni qo'yim palaxon so'rash kerakmidi? Yonda amaksi bor. Amaksi ham bilmaymiz deyapti. Nima bo'lgan? Sizlar chiqmadlarmi? Biz bilmaymiz deyapti. Yon qo'shib bo'ladi, o'tda chiqolar bilmaymiz shuncha to'planadi. Hamma eshitadi. Mahalla ko'yimiz eshitadi. Bitta jinday chaqiriq bo'lsa, eshitadi. Kiramiz. Masalan, bilatlar nima vaqt chaqiramiz? Mana sizni shuncha odamlar kutib turibdi-da, mana shuncha blogerlar, jurnalistlar mana shuncha sizni kutib turibdi. Mana mutasaddi tashkilotlar sizni ko'rib turibdi. Bularga o'zingizni bir iltimosingiz bo'lsa, aytsangiz. Mana shu obunachilarimiz ko'rib turibdi. Meni endi ona sifatida. Men bir mushbar ona sifatida qaynasiga ham chora ko'rsin. Eriga ham chora ko'rsin o'sha. Rossiyada yurgan yerdagi. Rossiyada. Qaynisinisiga ham qattiq chora ko'rmasa men boradigan joyimga borman. Men endi oldingi onadasman. Endi men boshqatdan tug'ildim onadan hozir. Men yo ichim yonib ketyapti, ichim yonib ketyapti. Shu uylarda o'tiribman bo'zlar. Shuda bola yo'q. Shuda bola, men shuda bola daryayimni men osalicha katta qilganim yo'q edi u bolalarni. Ana shu qizni umrbodlikka qanamasa men chidamayman baribir. Meni bolam unaqa nosog'lam, pozog'lam deganiga men hech qayerda naqa qilmayman. Boshqalarga saboq bo'lsin-da bu narsa. Endi boshqalarga saboq bo'lsin. Mana shu kanalga tushib oqib ketyapti turgan bolani ham ko'rgan odam olib qo'ysin. Shuni shu deputatlar ko'rami, uni senatorlar ko'rami, shuni shu masalani ham bir ko'rib chiqishsin. Menga o'xshab qaqshamasin. Mana o'sha kichkina nabiram oqib ketyapti turgan ekan, olay desa oma javobgarligi bor buni deyishibdi. Shu narsalarni ham ko'rishsin mustaqil tashkilotlar. Endi o'sha yerdagi men ular tanimayman, endi ularni ko'rmaganman. Og'il odamlar endi 5-6 sutmasa dob o'sha javob. O'sha katakan qizini olishibdi, ay kichkinasini ham olib qo'yaversin. Uni baliqlar yeb ketdimi, ilonlar yeb ketdimi deb men mana yerda hali jonimni qo'ygan joy topolmayapman. Men turbalarda kavagdanman. Uni bittamta suvchim deb qilib ertaga tuman mana ko'mib qo'ydimi degan xayollar mendan ketmayapti hozir. O'ylaymizki, mutasaddi tashkilotlar bu choraga o'zlari shaxsan kirishib, tekshirishib, yordam beradigan umiddamiz.